Assalomu alaykum, qadrdonlar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Hozir biz Telegramda bir ajoyib narsani ko'rib qoldik. Sizlar ham bitta ko'ringlarchi, reaksiyalaring qanaqa bo'larkan sizlarni. Allo. Eshitdim. Sizlar aka, yaxshimisiz? Kim? Kim bu? Kim kerak? Manga ertalab qilingan aka, hozir erim telefon qilib, kim bu deb so'yib tashlayman deyapti. Mani oilam buzilib ketyapti. Kimsizlar sizlar? Ты пошел ты нахуй! Siz qanaqa iflos bo'lasiz? Ye, nima deganingiz bu? Akam bu o'zi. Man sizni deb nimalarga tushdim, e? Qayerlarga tushdingiz? Siz mani gapimni eshityapsizmi? Ha, eshityapman, gapiring. Aka! Yomon qildilar u, ha. Ey, kim biladi bu bunaqa ovozda qanday gapiryapti? Kim biladi qanaqa programma bor? Biladiganlar yozinglarchi kommentariyaga. Sog' bo'lasiz.